Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Buyrak va qovoqdagi toshlarga davo bo'luvchi malhamni ushbu video lavhamizda bilib olasiz. Bu haqda Ibn Sino bobomiz o'z asarlarida yozib qoldirgan. Erkaklarda uchraydigan barcha kasalliklar uchun prostamiks, xususan surunkali prostatit, prostata bezi adenomasi va jinsiy zaiflikka nuqta qo'ying. Mahsulotimiz 100% tabiiy, foydali, muhimi halol. Murojaat uchun 55 kodi bilan 503-2200, 95 kodi bilan 885-2200. Demak, quritilgan anjirni barobar miqdorda yanchilgan yong'oq mag'ziga aralashtirib, har kuni 70-90 gramdan yeb turilsa, sovuq mijozli bemorlar buyragini issiq qilib, chaqmasak, siyish qiyinlashuvini yo'qotadi. Anjir sharbati esa buyrak va qovuqdagi chiqitlarni haydaydi. 2 choy qoshiqdagi quruq namatak mevasi 1 stakan qaynoq suvga solinib, suvi kuniga 3 mahal ovqatdan keyin ichib turilsa, buyrak va qovuqqa shifo bo'ladi. Arab xurmosi, ya'ni finikni danagini qaynatib, suvi ichilsa, buyrak va qovuqdagi toshlarni maydalab tushiradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.